Yazıvan bozorunu koyu narxlarini ham tanishtirishda davom etamiz. Siz savdo qilyapsizmi aka? Qancha beryapsizmi ikkalasiga? 1-1. Ikkalasiga 1 million 100 dan 2 million 200 beryapsiz. To'g'rimi xulosa? Qo'chqorim bular. Ikkalasi ham qo'chqorchi. Men qaytib yuboraman aka. Oling. Qaytganim yo'q, bermayapti. 22 ga bergani yo'q. Ikkalasi ham qo'chqorchi. Sal tiqaroq bo'lgani uchun sizlarga qo'shni olib bera olmadik. Ikkala qo'chqorchani 1 million 100 dangga 2 million 200 ming qilib. Qaysinisi nech pul buni? Qancha beryapsiz? 16 beryapti. 1 million 600 zo'r pul berib qo'yibsiz sizlarga. Hali qo'zi tushmagan qo'zi o'zimizning joydagi qo'ylardan 1 million 600 ming so'mga berganlari yo'q qo'chqorchi. Hozir Yazvon bozorida mana oldi so'liqlari faqat mana shu akalarda bo'ladi. Sizlardan boshqa odam bunaqa so'liq olib chiqmaydi. Mana mashinani o'zi nechi pul? 4 million bo'lishi. 4 milliondan bo'lyapti. 4 million. Orasida qo'chqor ham bor ekan-a bitta. Bitta, ikkita o'na. Ha, mana u ham qo'chqor. Bu ham qo'chqor. Chizni ko'rsatib qo'ying, tog'alaringizga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi puldan gapiring, bu so'liq qo'ylar necha yoshdan? 4 million, 3,5 million. Mana uni 10,5 ga, mana 10,5 ga hali baraka bermayapmiz. 3tasiga 10,5. Ha, uchalasini baholashyapti. Mana so'liqmi mana? Uchalasi baholashyapti. So'liq, so'liq. Suvda bo'lyapti. Sistemga tishlari chiqqan. Endi birinchi bolasiga mana. Mana unga. Ha, endi mana ulasi mana ular. Bular yenalari. İkinci, üçüncü bollarga. Anu neşte tıkan ben o? Ha, bula bir kıl. Hemen bir aşını bir arka dümmelerini götürtü feyli. Bu bana. Bunu koç kardı böyle efendim. Ha, bu koç kardı olup gitken. Maşını ozige kaçı soruyorsunuz? Maşını ozige. 4 milyon gibi verilmeye yaptı. 4 milyon. O arada iki de cübçi. Kaç kabilen sarı. Bana onu 3,5 milyon bol yaptı. Anu 3 gibi verilmeye yaptı. Bana 3 gibi verilmeye yaptı. Bana 3,5 gibi verilmeye yaptı. Koç kardı 3,5 kemi bor. Qo'y boqayapsizmi desa, "Ha" deganga arzigilik qo'ydan boqamiz deganlarga mana aka telefon qilaverasizlar. 94li 495 41 45 Hamon Usmonov. Bo'ldi. Usmonov aka telefon qil, mana qo'ylar. Egizay emas-a bular? Yo'q, egizay emas. Lekin bolani ham yarib qo'ysa kerak bular berdi. Mana bitta Edilboy qo'zichog'im bor mana. Va shu Edilboyda. Bu qo'zimi hozir? Ha. 3,5 dedingizmi uni aka? 3,5 ga sotmadik. 3,5 ga bermadik. Akalar mana qo'ydi zo'ridan so'raganlarga bemalol mana shu nomerlarni qoldirdi, telefon qilinaveradi. Agar mavoda tushalmasalaring 90li 409 90 90 nomerlaringni ham. 95. Ya, anu nari nomerda aytdi. 9. Ha, 90li 409 90 90 nomerlarga ham bog'lanaveradi. Ikkala nomerga telefon qilib zarur deganlar olinaveradi mana. Qo'yiladi zo'ri faqat mana shu akalarda. Qo'ylar. Mana mana qo'ylarni kim boqarkin deganlarga mana mashina akamiz boqadi mana. Qorzonlashtirib beraverasiz endi. Mana o'zingiz ko'rsatib qo'ydingiz. Yo'li bor. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'g'ozlardan ko'rsatdik, ena bolalardan so'raganlarga bolalarning so'limi qo'chqorim bular. Aralash. Aralashdan nech puldan bular? 2,5 milliondan bolasi so'liq qo'chqor aralash ekan mana ko'rib turibsiz, hammasi bitta payt. Yoshi ham bir xil onalarni, hammasi ikkinchi bolami? Bo'ldi. Hammasi 2 tish chori. 2 tish chori. Mana hammasi bir xilda bitta paytda tug'ilgan ko'raverasizlar. Rasa bo'lsa 1 hafta vaqti bor. O'sha birinchi bilan oxirgi tug'ilganda orasida rasa bo'lsa 1 haftaga boradi. O'tasi uncha emas ekan. Mana ko'raverasizlar 2,5 milliondan deyilyapti. O'zimizning joydagi qo'ylardan, xashak qo'ylardan. Aka. Yazmonni qo'ylari. Mana hozir bittasini 21 ga sotildi. 21 ga berib yubordingiz. Bu. Ayza mana shunaqa qo'ylarni zarur deganlarga mana 2 million 100 dan berib yuborgan qolganlarni ham. Nomerlarimiz 90li 634 06 80. Bemalol adresda aytsangiz dastlabki qilib berilaveradi mana shunaqa qo'ylar. Mana hozir suvda bo'lgan joyda ko'rib qoldik. Mana mashina 21 ga berib yubordi. Endi narigilar qisman yuqoriroq ekan, balkim 100 ming so'm, 150 ming so'm oshiq bo'lishi mumkin. Lekin arzon qo'ylar. Ayza mana keyingi navbatda joydagi qo'ylardan bo'g'ozlardan ham ko'rsatamiz. Arzonroq bo'g'ozlardan so'raganlarga. Nech pul aka bular? 2,5 dan. Arzonlari deb hozir olib kelgandim endi. 2,5 dan. 2,5 kami bor gap. Yozib qo'ymang ekspress. Qani ham oling. Bo'lishi nech pul? Sodasi qancha boryapti bular? 2,5 dan kami bor. Ya kami qancha? 5 ming 600 mingdan 2 milliondanga berib yuboraverasiz.
Ayıp ne bu koyuladı o zaman? Ayıp, göğe yasını soruşturlar. Ufak vermezler. İşte ağası zoru, ikinci bollarına boğaz. Boldu. Zarıl diyenlerine 33'li, 500'ü 31, 35, 35. Koşa nomorlar bağlanan uğradı. 2 milyondan otoban verili uğradı. Telefon kılı uğraştılar. Hakkı oyta doğrusu 2 milyon 100 binge bitti yine bağlanan bir yer. Ha, 18 veriyoruz. Ha, ona kadar da 18'e bir uğraştı. Bolası bol, bolası. Ha ne oşa? Yine bola. Bana, onu kurtardım bunu. Bol, bolası. Ha, boldu. Hani bunu yenesin? Ana yenesin. Ha şimdi 18'e bir uğraştı, ne telefon kısa? Ha, yenesi bol. Ana. Yine bola. Ha, bu koyu bile bu koyuyla farkı var. Gende zatı da. Boldu bana, o yüzden cüneyt sürüptü. Mamuladı. Mano bolasi solo mu? Solo. Solo qilsak 1 million 800 mingga berib yuborar ekan. Yosh qanaqa buni? Yosh 3-chi bolasi. 3-chi bolasi hali yosh ekan, bo'ldi. O'sha nomerga telefon qilib so'radi. Ha, bo'ldi. Keyingi navbatda arzon solo qo'ylardan. Bo'g'ozi ham bormi, hammasi to'g'rimi? Hammasi to'g'ri. Nech puldan bular? 16 da. 1 million 600 dan kami bor. 13 dan bo'ladimi hammasi? Optimiga. 13 yarimdan chi? Ha, 06. Mana shu nomerga telefon qilib nuradi. Mana bo'g'oz. Aizlar, lekin bitta yaxshi qo'zini ham hozir aytdi, hozir o'zlangaga chiqib qolganimizda ko'rsataman. 1.5 million baho aytadi, 12-13 ga sotadi. Lekin 12-13 ga mashaqa tug'ishga tayyor. Shularga bitta qo'chqor qo'shib, jicha yem berib qo'ysa qochadi hammasi. Ertaki bo'lib tug'adi. 1 million 300 dan zo'r narx. Zarar deganlar telefon qilib o'rasizlar mana. Qo'chqorlardan ham ko'rsatamiz. Ana bularni 1.5 milliondan so'ralyapti ekan. Yem yeb turgan. Yem yeb turgan paytda hozir bular. Chiltalari ham bor. Bo'ldi mana. Keyingi navbatda qo'chqonlarimiz, mamisi tish buzgan ekan, uji buni sali buzmagan, lekin 20 kun bir oyda buzib olsa kerak. Tish buzishga kelib qolgan qo'chqonchalarga 2 milliondan 4 million qilishib berganlari yo'q. 18 Hozir paytda 30 kilo 32 kilo atrofida go'sh qiladi bular. 2 milliondan 4 million soda bo'ldi, berganlari yo'q. Keyingi navbatda soda bo'layotgan qo'chqorcha. Qancha qilishadi sodasi? 700 ming so'mgacha boryapti. 1 million 700 minggacha boryapti. Mana mana kallalari, tishlari mana. Hal qo'zi ekana tish buzmagan. Bo'ldi. Asiga zo'r tushadi. Keyingi navbatda qo'chqonlarimiz. Qo'yog'i suyug'iga 1 million 900 mingdan bo'pti. Mana ularni qancha bir 16-15 dan berilaveradimi? Yo'q, bular 17 yarimdan. Chuq. Bu uchalasini 17 yarimdan, mana ular 19 dan bo'ldi. Nima olsa? Mana mana shu uchalasini 1 million 750 mingdan qilinib berdi.